demak aka siz eski boylardansiz. Sizni holatingizdagi, sizni budjetingizdagi odam hozir Inamarkani eng oxirgi rusumini haydaydi-da. Sizni hozir nima haydab yuribsiz? Endi bizda mana mashinaga bunga qiziqmayman. Mana o'zimizda avtosalonlar ochilib, mana O'zbekistonda mashina ishlab chiqarilgan bo'lsa, o'ylab qarasa bir marta ham avtosalonga kirib o'zimning nomiga bir mashina olmagan ekanman. Hozirgi men yurgan mashinamni ham bitta klientim, mijozim pulini o'rniga mashina o'tkazgani uchun shu mashinani yuribman. Bo'lmasam shu Nexia'da yurganmiz, yukon mashinasida. Shu g'oziy minib yurgan unda Santa Fe mashinamiz ham uyda hisob kitobiga o'tkazgani uchun o'tgan bo'lsam, men bu mashinani hayotdan olgan bo'lmasdim. Mana necha yil o'tdi. Ya 6 yildan beri shu mashinani minayapmiz. Hali mashinaga qiziqadiganlar bunga da necha marta mashina almashtirishyapti-yu. Bizga yurib tursa bo'ldi. Demak aka siz eski boylardansiz.